Quyidagi uchta elementni ko'raylik. A, B, C. Uni uchta o'ringa 2, 3. Uchta o'ringa joylashtirmoqchimiz. Bu yerda ikki xil hol bo'lishi mumkin. İkisi halini görüşümüz mümkün. Bana avvalgi mavzularımızda birinci halini görgenimiz takrarlanmayı cöyleştiradigan basak birinci oringa bir mulohazalarni eski olamiz. Birinci oringa bu elementlerini üç kıl usul ben cöyleştirmemiz mümkün. İkinci oringa takrarlanmasından cöyleyetkenliğimiz sebeple diktasını bir yerge cöyledik. Yani bizde iki de imkanı kaldı. Bittasını, burada içinden bittasını alıp başlasın, iki de kalandı. Yani ikinci oranında iki de imkanı kaldı. İki tasını biz işletkenimizden ki, üçüncü oranında bir de element kaldı. Kombinatorikanın asosiy teoremasiga göre, buradaki oranlaştırışlar sonu pay üçü bilen belgelegenimiz, bu üç faktoriyel getirdik. Bu ham teyin altıge. Yani ikinci kalını görüyoruz. Bana bugün tanışadigan halimiz. Takrori o'rinlashtirishda. Takrorlar. Yani bu elementlerini mana bu o'rinlarga takrorlab o'rinlashtirishlarni ko'ramiz. Va birinchi o'ringa nechta imkoniyat bor? Bizda 3 ta imkoniyat bor. İkinci o'ringacha. Birinchisini joylaganimizdan keyin yana takrorlashimiz mumkin ana shu elementni. Bizde yana 3 ta element qolyapti. 3 ta imkoniyat bo'lyapti. 3-chi o'ringa ham yana 3 ta imkoniyat bo'ladi. Yana kombinatorikaning asosiy teoremasiga ko'ra barcha shunday o'rinlashtirishlar soni bu sonlarning ko'paytmasiga teng. Ya'ni 3 ko'paytiruv 3 ko'paytiruv 3. Ya'ni 3ning 3-chi darajasi 27 ga teng. Demak, mana buncha yo'l bilan biz 3 ta elementni 3 ta o'ringa joylashtirib chiqishimiz mumkin ekan. Bu holda biz mana takrorlab bo'lganda demak hammasida bir xil son bo'ladi. Yani iki de oranga bolsa şey. Hani bir de üç de element, üç de oranga bolgan halini gördük. Yani üç de element, iki de oran. Bir, iki. Birinci oranga. Yani dastlabki mulohazalarni eski olamiz. Bu yerda ham kelinglar takrorlanmay degan holni ham eski olib ko'raylik. Takrorlanmasak, üç de elementni birinci oranga joylash uchun üç de imkoniyat bor. Bittasini joylaganimizdan keyin ikinci oranga iki de element qoladi bu yerda. İkide, bunda o'rinlashtirishlarni biz A, 3 ta elementdan, 2 ta o'rin, 2 tadan joylashtirish deb aytganmiz. Bunu biz 3 faktoriyal taqsim, 3 minus 2 faktoriyal deb topganmiz. Bu ham oltiga teng. Bu hisoblashni bilamiz. Xo'p, endi, mana bugun biz takrorlab degan qismini o'rganamiz. Endi takrorlashga ruxsat beriladi. Takrorlasak, unda nechta qancha bo'ladi? 3 ta element berilgan, 2 ta o'rin berilgan. Endi takrorlashga ruxsat bor. Birinchi o'ringa 3 ta element yozishimiz mumkin, ikkinchi o'ringa yana 3 ta element. Chunki bittasini bu yerga yozganimizdan keyin yana uni takrorlashimiz mumkin bu yerda. Yana bizda 3 ta imkoniyat bo'lyapti. Ularni ko'paytirsak, yana kombinatorikaning asosiy qoidasiga ko'ra biz ularni ko'paytirib, demak, jami o'rinlashtirishlar sonini topamiz. 3 ko'paytiruv 3 teng 3 ning kvadrati. Ya'ni 9 ekanini topamiz. Shunday qilib 3 ta elementni 2 ta o'ringa agar takrorlashga ruxsat beriladigan bo'lsa, takrorlab 9 xil usul bilan joylashtirishimiz mumkin ekan. Xuddi shu mulohazani biz ixtiyoriy umumiy holda ham ko'rishimiz mumkin. Mana bizga kerakli n ta element berilgan. A1, A2 va hokazo AN va K ta o'rin berilgan. 2 va hokazo k. Birinchi o'rin, ikkinchi va hokazo k-inchi o'rin. Bu elementlarni n ta elementni k ta o'ringa joylashtirishimiz kerak. Bu yerda k n dan katta emas. Bu n ga teng bo'lishi mumkin. Yana yuqoridagi mulohazani o'zini yuritamiz. Va bu yerda ham takrorlanmay. Demak, masalalarda qanday bilib olamiz takrorlanmay yoki takrorlan degan? Agar takrorlanmaslik kerak bo'lsa, masalada aytiladi. Takrorlanmay deyilgan bo'ladi. Yoki bo'lmasam turli elementlardan degan, yoki turli harflardan, turli raqamlardan, turli sonlardan. Shunda turli degan so'z keladi. Yoki takrorlanmay degan so'z keladi. Va takrorlanmay biz o'rinlashtirishlarni biz bilamiz.
Biz bunu quyidagicha topgan edik. Birinchisini eng xam usul bilan bulardan bittasini birinchi o'ringa joylaganimizdan keyin ikkinchi o'ringa n minus 1 usul bilan va hokazo kainchi o'ringa n minus k minus 1 usul bilan joylashimiz mumkin. Ya'ni kombinatorikaning asosiy teoremasiga ko'ra barcha o'rinlashtirishlarni topish uchun biz mana bu sonlarni ko'paytirib chiqishimiz kerak. Ya'ni n ta elementdan k ta o'ringa o'rinlashtirishlar soni n ko'paytiruv n minus 1 va hokazo. Mana bu san n minus k plus 1. Bunu ham biz quyidagicha yozganmiz sodda qilib n faktorial taqsim n minus k faktorial ko'rinishida yozganmiz. Hop, endi ikkinchi qismiga o'tamiz. Takrorlashga ruxsat bor. Takrorlasak qancha bo'ladi? Takrorlasak mulohaza yana ham soddalashib qoladi yuqorida ko'rganimizdek. Birinchi o'ringa n-ta elementdan, demak n-ta imkoniyati bor birinchi katakka joylashish uchun. Ikkinchi o'ringa joylashish uchun yana n-ta imkoniyati bor. Chunki bittasini joylaganimizdan keyin yana uni takrorlashimiz mumkin u elementni. Shu sababli yana n-ta imkoniyati bor. Va hokazo hammasiga, demak n-tadan imkoniyat bo'ladi. U holda yana kombinatorikaning asosiy teoremasiga ko'ra barcha shunday o'rinlashtirishlarni topish uchun biz bu sonlarni ko'paytirib chiqishimiz kerak. Ya'ni n ko'paytiruv n ko'paytiruv hokazo n. Nechta n? 1 2 va hokazo k. K ta n. Demak bularni ko'paytirsak n darajasi k. Mana bu formulani hosil qilamiz. Shunday qilib n ta elementni k ta o'ringa takrorlab o'rinlashtirishlar soni n darajasi k. Mana bu formuladan topilarkan. Endi misollar ko'ramiz. Birinchi misol 5, 7, 8 raqamlari yordamida nechta uchxonali son hosil qilish mumkin? Mana bu yerda takrorlanmaydi degan so'z ishlatilmadi. Yoki bo'lmasa turli raqamlar deb ishlatilmadi. Demak, takrorlashga ruxsat bor. Masalan, 5, 5, 5 ham shular jumlasiga kiradi. Masalan, yoki bo'lmasa 5, 7, 5. 2 marta 5 ni 2 marta takrorlashimiz mumkin, 3 marta takrorlashimiz mumkin. Demak, barcha uchxonali sonlarni topishimiz kerak. Mana bu raqamlardan tuzilgan. Va mulohaza yuqoridagicha. Demak, uchxonali son birinchi xona, ikkinchi xonasi, mana uchinchi xonasi. Uchta xona ajratdik. Birinchi o'ringa nechta imkoniyat bor? Uchta imkoniyat bor. Chunki elementlar soni 1, 2, 3 ta. Ikkinchi o'ringa ham 3 ta, uchinchi o'ringa ham 3 ta. Ularni ko'paytiradigan bo'lsak, 3 darajasi 3. Demak, 27 ta 3 xonali son hosil qilish mumkin ekan. Navbatdagi masalaga o'tamiz. Kompyuterni yoqish uchun tuzilgan kalit so'z 4 ta harf va ulardan keyin keladigan 3 ta raqamdan iborat. Agar alifbodagi harflar 30 ta bo'lsa, unutilgan kalit so'zni topish uchun necha marta urinish kerak? Masalan, odatda kompyuterni yoqish uchun qandaydir kalit so'z qo'yiladi. Mana shu kalit so'z yordamida biz kompyuterga kirishimiz mumkin. Xo'p, ana shu so'z unutilibdi. U bizga 4 ta harf va ulardan keyin keladigan 3 ta raqamdan iborat ekan. Demak, alifbodagi harflar 30 ta deb hisoblaymiz. U holda kalit so'zni topish uchun necha marta harakat qilib ko'rishimiz kerak? Necha marta urinib ko'rishimiz kerak? Shuni aniqlaymiz. Demak, 4 ta harfga 4 ta o'rin ajratamiz. 2, 3, 4. Keyingilari, bundan keyin keladigan 3 ta raqam. Ha, raqamga ham 1, 2, 3. Mana 3 ta raqam. Xo'p, harflarga, demak, har biriga bizda 30 ta imkoniyat bor. Bu yerda takrorlanmaydi degan so'z ishlatilgan yo'q. Turli degan so'z ishlatilgan yo'q. Demak, bu degani harflar bir xil bo'lishi ham mumkin yoki raqamlar bir xil bo'lishi ham mumkin. Bu yerda turli degan so'z yo'q masalada. Hozir birinchi o'ringa 30 ta harf bo'lsa, bizda bu yerda 30 ta imkoniyat bor. Birinchi harfga.
ikinci harf ya. İkinci harfını ham 30 xil usul bilan tanlashingiz mumkin. Üçüncü harfını ham 30 xil usul bilan, dördüncü harfını ham 30 xil usul bilan tanlashingiz mumkin. Ha, mana bu üçtasi raqam. Raqamlar nimalar? Qaysi sonlar raqamlar? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mana bu sonlar raqamlar. Bir 10 ta. Demek mana bu yerga bizda 10 ta imkoniyati bor. Mana bu o'ringa yana 10 ta imkoniyati bor. Chunki buni takrorlashimiz mumkin. Her sefer her bitti oranı şunların içinden oraya yaptınız. 10 tane imkaniyat böyle yaptı. Yani kombinatorikanın asosiy teoremasına göre barcha oranlaştırıcılar sonunu topuş için biz bu sorularını köpaytırışımız gerek. Demek 1, 2, 3, 4, 4 de 30'ını köpaytıramız. 3 üçte 10'ını köpaytıramız. 10, 10, köpaytırı 10. Yok ki 30 derecesi 4, köpaytırı 10 derecesi 3. 30 derecesi 4, 3'ün 4'ünün derecesi 81. 81'dan keyin 4'ten 10, 1, 2, 3. 4'ten 10'u yazdık. 10 derecesi 3, 1000. 3'ten 10 yazalımız. Demek 810 milyon. Demek şunca martta urungandan keyin biz kalp sözünü tapışımızı mümkün eder. Cevap 810 milyon. İkinci masaların cevabı.